Maktabda o'quvchiga kulish mumkin bo'lmagan nimagadir. Mana hozir esimga tushyapti. Nimagadir har doim kulsak men ochib ketdim kulyapsan yoki nimaga kulyapsan deyisharar. Nimaga kulyapsan shu? O'tiribmizmi? Nimaga kulyapsan sen? Prosta yeseningni sharpasi qitilayapti meni. Ustoz men qayerdan bilaman? Kulgili narsa eshitganim uchun kulayotgandirman. Ustoz sal o'ylaychi. Chiq aytib ber bizga ham. Kulaylik biz ham. Eshitaylik, bira. Bo'ldi mana. Mana kecha 2-soat hojatxonaga ulgurmay qolgan ekan. Eng qizig'i bu 5-soatda biz bilan birga ketgan uyga. Davomini ham aytaymiz. Nimasi kulgili shuni? Qarang, men jinniman u. Bo'ldi, 2 qo'ying unda menga. Kulmaydigan narsa kulib qo'ygan uchun degan anaqa ham bor-ku, to'g'rimi? Maktabda kulmaslik degan qonunni ham o'ylab topyapsiz-ku. Davay 2 qo'ying. Ertaga ota-onamni chaqirib bo'ldi уже. Meni kulgushunosga ko'rsatib yuborsin. Kech qolib yursangiz darsga devorga qarab qo'yadi. Dars oxirida o'zingga xulosa chiqardingmi? Devorga qarab qanaqa xulosa chiqaraman? Devorga qarab chiqardim, keyin safar kech qolsam kirmayman darsga. Shu xulosa.